adqos o'zlarini akalarini o'ldiraman deganliklari o'sha qissa şey bor edi shuni o'qiymiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ki qilgan ishi uchun sad o'zini akasini o'ldiraman degan bu rivoyatni ibn hajar rahlloh shahlaydilar imom buxoriyda kelgan rivoyat uhud kunida payg'ambarimiz alalohu alayhi vasallamga musibat yetgandi shunda ihajar aytadilarki ibn hishom zikr qilganlar abu saidul hudriy oyatidan yani abu saidul hudriy qissasidan utbatub abu aqos bu payg'ambarimiz sllohu alayhi vassallamni tihini sindirgan sqos akasida bu abu utbatuaqos pastki tishlarini sindirgan va pastki lablarini yani, jarohatlagan tish bilan lab bir biriga urilib tishlari sinib lablari jarohatlangan va ibn ibshoq yana sadi vaqos hadislaridan keltiradilar men biror odamni o'ldirishga haris bo'lmagandim akam utbatibn abi vaqosni o'ldirishga haris bo'lganimchalik degan ekanlar chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallamga uhud kunida qilgan ishi uchun ya'ni tishlarini sindirib lablarini yir yirtganligi uchun akamni o'ldirishchalik birovni o'ldirishga haris bo'lmaganman deyaptilar mana bu ham hozirgi zamonda odamlarga qo'yib bersangiz qaysi dinda bor akani o'ldirish deydi axir kofir bo'lsa ham yaxshi muomala qil deganku deydi lekin dinga urushsa yaxshi muomala qil demaganda shunchaki o'ziga o'zi kofir bo'lib yurgan bo'lsa mayli yaxshi muomila qilasiz dinga urushayotgan bo'lsa unga siz ham urushishingiz kerak garchi u akangiz bo'lsa ham qarindoshingiz bo'lsa ham mana shu haqida olloh oyatda aytgan ollohga va rasuliga qiyomat kuniga iymon keltirgan odam olloh va rasuliga qarshi bo'lib yotgan odamlarga mehr qilmaydi agarchi u ota onasi aka ukasi qavm qarindoshi bo'lsa ham mana bu sadn valqosda hayotlarida ko'rindi o'zini akasini o'ldirishga haris bo'ldilar lekin endi o'ldirolmaganlar qo'yib bersa o'ldirishni istaganlar bu iymondan shunday qilib uhudda shahid bo'lganlarning adadi va ularni dafn qilinish kayfiyati uhud jangida shahid bo'lganlar yetmish shahidga yetdi ulardan oltitasi muhojirlardan bo'ldi oltmish to'rttasi ansorlardan bo'ldi mana mana shunaqa paytda munofiqlarni tili chiqib ketgan keyin bu muhojirlarni deb o'zi qurayish keldi to'g'rimi va yana ansorlarni ogohlantirdi qurayish ey ansorlar biz sizlarni urushgani kelganimiz yo'q mana ularni qo'yib beringlar o'zimizni amakimizni bolalari bular o'shalar bilan urushaylik sizlarga nima bu muhojirlarni deb ya'ni qayerdan kelgan odamlarni makkaliklarni deb o'zlaringni jonlaringni qurbon qilishlaring deb qancha kofirlar ogohlantirdi lekin musulmonlik iymon aloqasi u qurayshlik ansorlik degan narsani ajratmaydi shuning uchun ansorlar urushdilar endi jangdan keyin oltmish to'rttasi shahid bo'lyapti munofiqlarni tili chiqqan shunda nima kerak edi bizga shu narsa yani. degan qayerdagiki to'rtta beshta işte o'shanaqangi qochib kelgan odamlarni deb qara ularni o'zidan bor yo'g'i oltitaginas shahid bo'ldi endi bizni qara oltmish to'rttamiz shahid bo'lyapti nima kerak edi bizga ana shu narsa deb munofiqlar ichidan marazi chiqqan hozirgi kunda endi shuni aksi bo'lyapti shomga borib boshqa joyga borib butun dunyoda musulmonlar urushyapti odamlarni qarasangiz suriyani urushida senga nima bor deydi o'zi urushgani yo'q mana qara deydi rostdan ham masalan suriya xalqini qarasangiz o'zi hammasi demaymiz lekin aksari urushgan yo'q eng urushga yaroqli kuchga to'lgan yigitlari tashqarilarda yuribdi qanchasi yevropada maishat qilib yuribdi qanchasi turkiyada maishat qilib yuribdi masalan boshqa davlatlarda hammai bosib ketgan dunyoda suriyalilarni o'zlarini yigitlarini qarasangiz butun dunyoda ular yuribdi maishat qilib maishat qilib demasak ham ya'ni yuribdi qaysidir maishat qilib yuribdi qaysidir qochib yuribdi to'g'ri to'g'ri urushayotganlari ham bor lekin endi baribir o'sha yerda tashqarida yurganini ularni ko'rgandan keyin ko'pincha insonlarni marazi qo'zib ketadi nima qilishimiz kerak biz u yerga borib urushib deydi mana bular o'zi yuribdi deydi u yurgan bo'lsa alloh oldida o'zi javob beradi siz o'ziz javob berasiz olloh uni yurganini sizdan so'ramaydi sizni yurganinizni sizdan so'raydi ana shuning uchun u narsaga qaramaslik kerak bu o'sha nifoq alomatlaridan odam kuyib ketishligi nimaga uni deb urishib biz o'lib ketaverishimiz kerak uni o'zi yallo qilib yuribdi mana muvofiqlar xuddi shunaqa deb deyuborgan muhojirlar o'zi mana qaytib keldi hammasi oltitaginasi o'ldi bor yo'g'i nimaga bizdan oltmish to'rtta o'lish kerak bizga aslia bittalik foydasi yo'q bu urushni anavilar uchun bo'ldi urush muhojirlar uchun deyishgan ko'pincha ana shunaqa deo mana masalan bugungi kunda turkiyada ikki million suriyalik bor deyishadi agar kamaymagan bo'lsa endi tabiiyki shularni aksari yoshlar erkaklar qanchasi aytaylik bir millioni shu erkak bo'lsa ham bir millioni erkak bo'lsa ham ya'ni shuncha odam urushmay yuribdi bu yerda endi ko'pincha ana shunday qarasangiz turklar halig gapirib yotadi alami kelib turklar kirib urishdiku ya'ni nimaga deydi bizni bolalar urushishi kerak bular bu yerda yalloq qilib yuribdi deydi ana shu insonni iymoni zaifligidan mayli u ham ursin lekin siz u yurgani uchun alamiz kelmasin da'vat qiling unga ham tushuntiring lekin bu alamizni keltirmasligi kerak olloh uchun amal qilsa insonga o'zi uchun qilgan bo'ladi u nimaga u qilyapti men qilmayapman men qilyapman u uqilmayapti degan narsa u olloh uchun qilishlikda nuqson borligidan xullas mana oltmish to'rtta ansorlardan ketdi shahid rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda ularni dafn qilishga buyurganlar qonlari bilan dafn qilishga ya'ni yuvilmagan shahid yuvilmaydi sabab chunki qiyomat kunida unga guvohlik bo'ladi dalil bo'ladi qoni rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek qoni oqib keladi rang qonni rangi hid miskni hidi de bo'ladi deganlar qoni oqib keladi guvohlik bu olloh huzurida u olloh uchun jon berganligiga va ularga janoza ham o'qimaganlar chunki ular tirik janoza o'qilmaydi ularga keyin janoza aslida nima janoza o'lgan mo'minga mo'minlar guvohlik berishi mana shu odam ey robbim biz zohiridan mo'min deb bilamiz shu odamni shuning uchun mana biz guvohlik beramiz senga mana shu odam haqida deb guvohlik berish janoza aslida shahidda aytilinganki nima uchun unga janoza o'qilinmaydi birinchidan aytdik u tirik ikkinchidan unga olloh yo'lida shahid bo'lib qoni oqib yotgani yetarlicha guvohlik undan ortiq guvohlik yo'q unga shuni o'zi yetadi u olloh huzurida unga guvohlikka shuning uchun ham bizni guvohligimizga muhtoj bo'lmaydi u ana shu uchun ham unga janoza o'qilinmaydi aslida masalan aytishingiz mumkinku nima yomon joyi bor janoza o'qib qo'ysak savobku haqqiga duo qilish ziyoni yo'qku olib qo'yaversin yo'q bu tirik birinchidan deyapmiz ikkinchidan ana unga yetarlicha guvohlik bor o'zi va ularni yuvmaganlar ham va kafallanmaydi ham ular chunki aytdik bu o'liklarga xos ishlar yuvish kafanlash janoza o'qish shahidlar tirik keyin ummatga ana shu olloh yo'lida o'lishdan qo'rqmaslikni shahidlarga mana shunaqa muomala qilib ham o'rgatilinadi ya'ni ularga xuddi tirikdek muomala qilyapmizda yuvmaymiz kafallamaymiz janoza o'qimaymiz nima uchun chunki xuddiki ummatga shu hisni beramizki bular o'lmadi olloh tirik ular degandek tirik ular haqiqiy chunki odamzod hayolida shunaqa narsa borki masalan kafanni ko'rsa o'lik hayolga keladi to'g'rimi tovutni ko'rsa o'lik hayolga keladi janozani ko'rsa o'likniyuvishni ko'rsa o'sha birdan o'lgan hayolga keladi odam ha. ana shu his berilmasin o'lgan yo'q bular jasadi o'lgan bo'lsa ham lekin aslida bular tirik ana shu his ularga berilishligi kerak ho'p shunday qilib mana keyin oyatlarga o'tamiz ollohni so'zi tushgan bu ishlarni birontasi sizga topshirilmagan yani. yo ya olloh bu kofirlarni tavbasini qabul qiladi ularga olloh tavba beradi yoki ularni azoblaydi chunki ular zolimlar ya'ni bu nimaga tushgan mana imom qurtibiy tafsirda keladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni uhudda tishlari singandan keyin boshlari yorilgandan keyin o'zlaridan qonni artib aytganlar qanday qilib payg'ambarni boshini yorgan qavm baraka topadi deganlar qanday qilib payg'ambarni tishini sindirgan qavm baraka topadi deb u va qanday qilib odamlarni ollohga da'vat qilgan odamni boshini yorib chini sindirgan qavm ya'ni qurayishni nazarda tutyaptilar baraka topadi deb ularni haligi qarg'a boshlaganlar qarg'ay boshlaganlar doibat qilib endi tabiiyda bu shuncha ozor ko'rilgandan keyin bu haliyam bir ikki marta ozordan keyin doybat qr emas o'n nechi yil makkada ozor ko'rdilar chiqib kelib badrda ozor ko'rdilar endi uhudda ozor ko'ryaptilar odam bo'lsa shu vaqtgacha odam bo'ladi bular deysizmi tabiiyki masalan shunday xayol keladi birdan odamni xayoliga odam bo'lmaydi bular deb deoradi de. lekin ollohni qo'lida ekan kerak ki bo'lsa yigirma yillab islomga dushman bo'lib yurgan odam ham islomga xizmat qiladigan odamga aylanib ketishligi mumkin ekan shung uchun ham rasululloh sallallohu alayhi vasallam endi shu duoybod qilmoqchi bo'lganlarida ana shu yuqoridagi oyat tushgan bu ishlar sizga topshirilmagan bu ishlardan bironta narsa sizga havola emas qaysi ish ya'ni taqdir ishlari kimni mo'min qilish kimni kofir qilish u faqat va faqat allohni ishi rasululloh sallallohu alayhi vasallamga va u kishi orqali ummatga topshirilgan narsa bo'lsa shariy ishlar topshirilgan ya'ni shar'iy yani, ishlar degani shariat bilan hukm qilish shariat bilan boshqarish shariat bilan odamlarga muomala qilish lekin ertaga kim kofir ertaga kim musulmon uni olloh hal qiladi bizda odamlar tushunmayotgan narsa ana shu ikki narsani o'rtasini ajrata olmaydi kim kofir kim mo'min olloh biladi deydi o'ylaydiki mana shu hozir oyatlar uni o'ziga dalil deb o'ylaydi shu gapiga bu tushunmaslik tushunmaslikdegani mi ai degani amril shay amri degani yaxshilab tushunib oling mana shu narsani bizda o'zbeklarda xosatan ko'p mana shu ishkal bor kim mo'min kim kofir olloh biladi deydi arablarda ham borbu lekin yani arablar ko'pincha tushunadi bu narsalarni johillari ham bizni millatlarda ana shu narsani tushunmaydi ya'ni shar'iy yani ish bilan kavniy ishni kavniy degani taqdiriy ishlarni o'rtasini ajrata olishmaydi olloh biladi kim kofir kim mo'min deydi a o'sha olloh bilib qur'onda aytib qo'yibdi kim kofir kim mo'minligini shu qur'onga qarab biz insoniyatni hozirgi hukm qila olamiz bu ish payg'ambarimiz solalloh alayhi vasallamga topshirilgan v va ayg'ambarimiz yhi vsallom orqali ummatga topshirilgan hoziriga shariat bilan hukm qila olamiz kim mo'min kim kofirligini unda oyatda nima deyapti sizga topshirilmagan deyaptiku desa kavniy ish topshirilmagan kavniy ish işte, degani ertaga kim mo'min bo'ladi va mo'min bo'lib o'ladi va ertaga kim kofir bo'ladi va kofir bo'lib o'ladi uni hatto payg'ambarimiz sal alayhi vasllam ham bilmaydilar shuni tushunmaydida yana o'sha yuqoridagi gap sen qayrdan bilasan olloh biladi deb turaveradi buni yaxshi tushunib olish kerak oyatda demak laysalaka minal -am -şey minal amri shay -şey. shay degani amril chunki qarang rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima deyaptilar qanday baraka topadi payg'ambarni boshini yorgan qavm qanday baraka topadi payg'ambarni chini sindirgan qavm ollohga da'vat qilib turgan odamni shunaqa kuyga solgan qavm qanday baraka topadi deyaptilar bu qanday baraka topadi deyish shar'iy ishmi taqdiriy ishmi birovni baraka topish baraka topmasligi u shariy masala emasku uni taqdiri u to'g'rimi ana shu uchun hozir oyat tushyapti hozirgi hukm qilganlari uchun emas hozirgi hukm qilganlar kofir deb rasululoh sallo layhivasallam shun uchun urishyaptilar olloh biladi kim kofir desa urisharmidilar bilib o'tiribdilar aniq kofirliklarini ularni kofir deb hukm qilganliklari uchun o'ldiraman deb urishyaptilar ular bilan ular ertaga qanday baraka topish baraka topmasligi u ollohni ishi ana shuni tanbeh berib olloh oyat nozil qildi sizga topshirilmagan bu ish dedi tushunmaydida hozir mana senga emas deydi birod mo'min deyish kofir deyish deydi mana shu narsani tushuntirmaganlikda chunki o'zi ham tushunmaydi saroy mullalarida katta ana shunda mas'uliyat bor ular odamlarni adashtirib yuribdi mana shu narsada ko'pincha aytadi ular qani deydi haq haq deysan haqni aytmayapsan deysan nimani yashiribmiz deydi mana qarang qancha yashirgan narsalari bor odamlarda mana shunaqangi ilmlar yo'q bizda odamlarda birinchidan o'zi ko'pi bilmaydi bu narsalarni yetti uxlab tushiga ham kirib chiqmagan bunaqangi ilmlar bilganlari ham bu narsalarni o'zicha e'tiborsiz sanaydi aslida esa odamlar adashib yuribdi mana shu narsalar senga emas deydi biror narsa desangiz qanday senga emas bo'ladi rulul aalamga nima bo'lsa hozir urushyaptilar kelib kofirlar bilan u kisiga nima bo'lsa maqsad demak kavuniy ishlardan biron narsa sizga topshirilmagan ehtimol olloh ularga tavba berar ya'ni tavba qilib qolishar hali ertaga o'lishdan avval mana qarang oyatni siyohi tushuntirib beryapti ularni kelajagiga hukm qo'yish sizga emas degan narsani hoziriga hukm qo'yish emas kelajagiga chunki ehtimol kelajagida tavba qilar ehtimol yoki olloh ularni azoblar chunki ular zolimdirlar ya'ni azoblasa haqli zolim payg'ambarga kelib shuncha zulm qilgandan oshiq ham zulm bo'ladmi ollohni haqqiga zulm qilib shirk qilib yuribdi mushrik bo'lib undan ortiq zulm bo'ladmi lekin olloh xohlasa baribir shularga tavba berishi mumkin ekan berdimi berdi ham abu sufyan uhuddagi katta janjalni boshi roziyallohu anhu musulmon bo'ldilarmi musulmon bo'ldilar hind uhuddagi hamma ayollarni boshlig'i abu sufyonni xotini hamza roziyallohu anhuni o'ldirtirgan ko'ryapsizmi ayollarni boshliqlari katta kasofatni boshi u ham bo'lgan ya'ni tarixda roziyallohu anhu endi u kishi islomga kirdi hech qanday nafrat u kishiga va ibn valid islomga kirdimi u ham katta kasofatni boshi bo'lganedilar o'sha kofir vaqtlarida kamonchilarni o'ldirib orqadan hujum qilib qochib ketayotgan mushruklarni qaytargan holi valid bo'ladilar islomga ki kirdimilar islomga ki kirdilar xizmat qildilar avval qanday kufrda xizmat qilgan bo'lsalar endi islomda xizmat qildilar sofvan ibn umayya va boshqa kofirlar qancha qancha kofirlar islomga xizmat ki qildi demak agar endi o'shanda rasululloh salllohu alayhi vasallamni duolari mustidjob bo'lganda qarang shu odamlar kofir bo'lib o'lib ketishi kerakmiedi shu odamlar kofir bo'lib o'lib ketgani yaxshimikan yoki ya islomga kirib dinga xizmat qilgani yaxshi bo'ldimi mana tarix o'tdi ko'rdik sirlar fosh bo'ldi axir abu suyan roziyallohu anhu nafaqat islomga xizmat qilish balki u kishini o'g'li moviya roziyallohu anhu nechi yuz yillab yuzlab yil ummatni boshqarib butun dunyoga islomni tarqatdilar eng katta imperiya islom tarixidagi umaviylar imperiyasi bo'ladi abu suyoni bola chaqalari bo'lgan o'shalar hammasi ko'ryapsizmi holibvalin qo'yaverasiz endi islomga qancha foydasi deydi u kishini va boshqalar ham ikrmatib abu jahl masalan abu jahlni bolasi qanaqangi xizmat qilgan islomga shahid bo'lganlar oxiri ana shu narsalarni olloh bilgan parda ortida nimalar borligini endi bu yerda shunchaki xumordan chiqish uchun qarg'a borilganligi va o'sha duo mustijob bo'lganligi yaxshimikan yoki shuncha mana islomga xizmat qilganligi yaxshimikan ozroq sabr qilinsa ana shuni olloh bildi shu uchun bu narsada duolarini alloh rad qildi sizga topshirilmagan bu ish dedi endi qarang ana shu yerda katta bitta sir ochiladi hatto payg'ambarni duosi ham mustijob bo'lmasligi mumkinmikan mumkin ekan boshqani qo'yaverasiz endi agar ollohni taqdiriga zid kelsa payg'ambarni duosi ham mustijob bo'lmaydi bu yerda bitta sirni olamiz duo masalasida buni yaxshilab tushunib oling bilamizki masalan duoni shariy moniylari bor shariy moniylari degani masalan duo qilishingda luqming harom bo'lsa duoying mustijob bo'lmaydi duo qilishingda kiyganing harom bo'lsa duoing mustijob bo'lmaydi ichganing harom bo'lsa duoing mustijob bo'lmaydi haromdan pul topayotgan bo'lsang duoing mustijob bo'lmaydi va birovni haqqini bermagan duo mustab bo'lmaydi va hokazo bilamizmi o'z o'rnida ko'p gapirilgan ya'ni shar'iy duoni moniylari deyiladi duoni shar'iy moniylari endi xuddi shunga o'xshash duoni shar'iy moniylari sizda hammasi yo'q bo'lgan taqdirda ham duoni hamma sabablarini tutgan taqdirizda ham agar duoingiz qadariy moniyga to'qnash kelib qolsa musijob bo'lmaydi payg'ambar bo'lsangiz ham hatto mustijob bo'lmas ekan bo'lolmaysiz payg'ambari payg'ambarni duosi bo'lsa ham qadariy moniga teskari kelib qolgan duo mustijob bo'lmaydi mana misol abu sufyon ibn valid roziyallohu anhular hind musulmon bo'lishi kerak edi qadarda rasululloh lom ularni duoibat qilyaptilar baraka topmaydi bular deyaptilar qanday baraka topadi bular payg'ambari tishini sindirib yuzini yorgan deyaptilar baraka topmasin demoqchimilar shunday demoqchilar endi bu duo qadarda ular baraka topishligiga teskari kelyaptimi ha ko'rdingizmi demak duoni mustijob bo'lishligini man qiladigan shariy sabablar bor <laughs> ekan yuqorida <laughs> sanagan luqmang halol boshqa degan narsalar duoni mustijob bo'lishligini man qiladigan qadariy sabablar <laughs> bo'lar <laughs> ekan ularki u qadarda siz istagan narsa bo'lishi mumkin mumkinemasligi oddiy bitta misol qilib aytaman masalan bitta odam tasavvur qiling ey robbim meni payg'ambar qil deb duo qilyapti mustajob bo'ladimi shu duosi kofir bo'ladi qayerdan mustiob bo'ladi chunki mumkin emas payg'ambar yo'q endi mumkin emas bunaqa narsa bo'lishligi yoki bitta odam duo qilyapti masalan meni darajamni payg'ambar darajasidan ham yuqori qil jannatda deyapti mumkinmi shunday bo'lishi mumkin emas qadarga teskari bu narsa qadarga zid duo mustajob bo'lmaydi masalan bitta odam so'rayaptiki ey robbim meni otamni tiriltirib ber deyapti mumkinmi shunday bo'lishligi ming yil duo qilmaydimi yotib olib u olloh o'likni tiriltirmaydi dunyoda bir ikki marta ko'rsatgan bo'lsa ham tiriltirib tiriltirishga qodirligini lekin asli ollohni qonunlariga u teskari narsa va hokazo ana shunga o'xshagan qadarga zid duolar mustijob bo'lmaydi qanchalik siz duoingiz mustijob bo'lishiga shartan haqlik odam bo'ling avliyo bo'ling baribir mustijob bo'lmaydi van rasululloh mana shu tilaklari mustijob bo'lmadi bunga bitta misol nuh alayhissalomni o'g'li u kishiga nuh alayhissalom haris bo'ldi o'g'liga kimaga min qutulib qolasan dedilar shunga qaramasdan qutulib qolmadimi g'arq bo'lib o'ldimi keyin ollohga iltijo qilyaptilar ey robbim meni o'g'lim ahlimdan edi seni va'dang haq edi nimaga yani o'g'lim qutulmadi desa olloh aytdiku n u kofir chunki yani demak bu yerda de mana nuh alayhissalomni duosi mustajob bo'lishligiga ham kerak bo'lsa moi bor abu tolib rasululloh sallohu alayhi vasallam qancha istadilar uni hidoyatga kelishligini olloh oyat tushirdi siz yaxshi ko'rgan kishingizni hidoyat qilavermaysiz yani dedi mustajob duolarbo'lmadimi qarang abu xurrarani onasini haqqiga ge duo qilganlarda rasululloh sollallohu alayhi vasallam abu xurrarani onasi shundoq iymonga kirib kelgan davs qabilasi abu xurrroni qabilalari haqqiga ge duo qilganlarida shundoq iymonga kirishgan lekin o'zlarini amakilarini haqqilariga duo qilyaptilar kirmagan shunga qaramasdan iymonga kirmagan demak ana buni olloh ko'rsatib qo'yadiki alloh huzurida obro'sini obro'lik odamni obro'si foyda bermaydi olloh o'zi xohlaganini mustijob qiladi ana shundan bilasiz bugungi kunda adashgan suflarni qay darajada zalolatdaligini qabrda yotgan pirda oldiga borib yoki tirik bo'lsa ham o'sha pirda oldiga borib undan duo so'raydi xuddiki u duo qilsa aniq mustijob bo'ladi degandek ishonadi u bilan go'yo ollohni o'rtasida to'siq yo'qdek Manu aslida payg'ambar duo qilsa ham olloh xohlamasa bu ujb bo'lmas ekan buni yaxshi tushunib olish kerak mana zamaxshariy tafsirida keladi olloh taolo molik degan hammani ishiga molik olloh xohlasa ularni halok qiladi xohlasa ularni mag'lub qiladi xohlasa ularga tavba qilishga imkoniyat beradi agar islomga -ki kirsalar yoki xohlasa ular azoblaydi agar kufrda davom etsalar bu ishlar birontasi sizga topshirilmagan chunki siz ularni ogohlantirish uchun va ularga jihod qilish uchun jo'natilingan qulsiz xolos mana qarang zamaxshariy qanaqa chiroyli tafsir qilyaptilar ularni ogohlantirish uchun va ularga jihod qilish uchun jo'natilingan qulsiz ko'ryapsizmi ana senga topshirilmagan ekan quronda aytdi hatto payg'ambarga ham topshirilmagan ekan deydi yuqoridagi odamlar kelib olib ya'ni nimani hozir chiqib odamlarni da'vat qilsangiz keyin da'vatga yurmaganni kofirne bunga urush e'lon qilsangiz mana axir deydi payg'ambarga ham aytdiku payg'ambarga ham senga topshirilmagan deyapti deydi qarang tafsirda nima degan ulamolar senga topshirilmagan deb turib keyin davomida nima deyishyapti sizga topshirilgan deyapti yana nima degan gap bu teskari emas bir biriga senga topshirilmagan degani taqdiri senga topshirilgan degani bo'lsa ularni da da'vat qilish da'vatga ki ijobat qilmasa jihod qilish topshirilgan kim qo'yibdi senga odam o'ldirishni işte. olloh o'zi jazosini beradi kofir bo'lsa deb qarab o'tir demagan olloh Allah. taolo yani qay darajada agar shu qur'onni biz tadabbur qilsak mana qarang odamlarda hozir muammolar yechilib ketadi odamlarga agar tushuntirilsa faqat judayam oz bugungi kunda mana shunaqangi narsalarni odamlarga tushuntirayotganlar shuning uchun ham bitta ikkita odam aytsa odamlar ishonmayapti ha o'zingcha fikr bildiraverma deydi tushuntira tushuntirolmaysiz unga o'zimcha fikr emas mana tafsirdan bu deb tushuntirib bo'lmaydi nima qilish kerak bugungi kunda shuning uchun ulamolar da'vatchilar mana hamma e'tiborni ana shunaqa sohaga qaratish kerak aytdikku aylantirib o'rgantirib kelib shu siyqasi chiqib ketgan mavzularni yani yana yangidan ko'tarib chiqavermaslik kerak riyo solihindan dars boshlaydi yana ar o'sha arban navoiydan dars boshlaydi u siyqasi chiqib ketgan mavzularni to'xtatish kerak yetadi u keyingi oyat olloh taolo aytadi bu ham olimron surasida keladi qor oyatni avvaldan keltirmabdilar shu odati bor bu kishini nimaga unday qiladi bilmayman ehtimol odamlarni qiziqtirish uchun shunday qiladilar yaxshi gumon qilsak ya'ni oyatni avval o'zi o'qib olsin deb lekin aslida bundan oldingi oyat ham muhim alloh taolo degan bo'shashmanglar mahzum bo'lmanglar agar mo'min ekansizlar sizlar oliydirsizlar hop nimaga bunaqa gaplar kelyapti uhuddagi muammolar uhuddagi mag'lubiyat sababli bo'shashmanglar mahzum bo'lmanglar mo'min ekansizlar oliysizlar sizlar qarang uhudda sahobalar xato qildilarmi xato qildilar endi xato qilgan taqdirda ham aylantirib o'rgiltirib o'zi so'nayotgan himmatni battar so'ndirish kerakmikan javob bering mana qarang olloh qanaqa muomala qilyapti xato qilib shuncha zarar kelishiga sahobalar sabab bo'lib qoldilar lekin olloh ularga endi qanaqa muomala qilyapti o'zi shu xato sababdan ma'lumki odamni ko'ngli siqilib qoladi bo'shashib qoladi odamda himmat so'nib qoladi endi o'zi shu o'layotgan odamni ustiga kelib tepish kerakmi ana aytuvdim senga aytuvdim senga deb javranaverib davranaverib aksincha u endi xizmatdan to'xtab qolmasligi uchun uni yanada himmatini ko'tarish kerak bu xato hammada bo'ladi ha, bo'shashma o'zingni da, to'g'riladi davom etaver yo'lingda mo'min ekansan baribir xato qilsang ham sen kofirdan afzalsan bu narsalarga parvo qilma deb uni aksincha ko'tarish kerak hozir odamlar aksini qiladi bir tolib ilimni bilaman misrda shunaqangi o'qir edi endi masalan u o'zimizda bizni jamoatimizda dars olgan vaqtlarimizda to'rttacha ilm bor edida bir birimizga hammamiz raqobatchi edik eng o'sha yaxshi o'qiydigan bolalar edi o'sha toliblardan bittasi misrda shu davlat fitnasiga aralashdi u ham ya'ni ularni mana haq dedi boshqa dedi endi keyinchalik tashqariga chiqib ketdida keyin mana qancha fitnalar bo'lib ketdi hamma ko'rdi ularni haqiqatini boshqasini endi odamlarni tana malomatini qo'yaverasiz nimaga misol keltirish kerak bo'lsa o'shani misol keltiradi mana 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 deydi mana ha nima deb yotuvdi ko'rdingmi mana pisayib qoldi deydi haligacha oradan besh yil o'n yil vaqt o'tib ketdi qarang haligacha ana shu nimaiki misol bo'lsa shunday olib kelib birdan mana aytsin deydi mana ana shu bola ham bir vaqtlar shunaqa deb yurardi mana xato qilganligini o'zi hozir tan olyapti deydi oxiri o'sha bola meni men o'zimga aytgan gapida men bildimki bu ishlar o'zi meniki emas ekan deyapti qarang shunaqangi himmatli bola edi kuchli o'qiydigan bola bu narsalar deyapti men de, meni ishim emas ekan deyapti bu gap bir hisobdan to'g'ri ya'ni ummatni katta katta masalalariga aralashish yosh bola bizga o'xshagan tolibnlarni ishi emas aslida lekin shunday deb shunday hamma yap de. narsani yopib qo'yyapti bo'ldi hech narsaga endi u bir haligi dars berishni ham yuqorida aytganimizdek o'troq uslubga moyil bo'lib qolyapti shu bor narsanigina dars bersa rio solihindan boshlasa undan boshlasa bundan boshlasa ya'ni himmat so'nib qolgan nimadan shu desangiz yuqorida aytganimdek qayerda bo'lsa olib kelib o'shani misol qilcha mana qara mana deydi mana ko'ryapsizmi <laughs> o'zi o'layotgan odamni xato qilib o'zi unday himmati so'nib dami chiqib ketgan odamni u battar ustiga <laughs> tepkilab uni bo'shashtirish emas islomga xizmat qilaman degan odam hozir qarasangiz o'zi topish qiyin to'g'rimi islomga xizmat qilaman degan odam xususan yoshlarni ichida hamma o'zi bilan o'zi ovora uy qilaman to'y qilaman moshina minaman deb endi o'zi bir o'n beshta yigirmata islomga xizmat qilaman degan yoshlar bo'lsa o'shalarni ham unisini unday bunisini bunday deb hammasini yer bilan bitta qilish kerakmi himmatini sanoqlikku bitta islomga xizmat qilaman degan odam yetishib chiqishi uchun oz vaqt ketadimi oz mehnat ketadimi jonimni berib xizmat qilaman degan shunaqangi bitta odam yetishib chiqishligi uchun ha bugungi kunda ko'ryapsiz qarang mana yuzta tol bilimni o'tkazib qo'yasiz bir joyga yedirasiz ichirasiz uyini qilib berasiz bironta chiqmaydi ko'ryapsizmi qancha qiyin endi o'sha bor narsalarni ham bor kadrni ham shu yer bilan bitta qilish kerakmi xato qilding deb ana shu narsani alloh taolo ummatga o'rgatyapti uhud orqaliki uhudda sahobalar xato qildi ularni deb payg'ambarimizni boshi yorildi tishlari sindi ana ko'rdingmi payg'ambarga ham yetdi seni zararing deyaptimi olloh aksincha ularni jarohatlarini davolayapti olloh valataxinu bo'shashmanglar vala tazanu siqilmanglar deyapti qarang aslida xato qilgan odamni ayblanish kerak emasmidi sizlarni deb bo'ldi unday bo'ldi bunday bo'ldi deb yo'q sizlar oliysizlar baribir deyapti agar mo'min bo'lgan bo'lsanglar chunki olloh bilardi sahobalarni maqsadi shu dinga xizmat qilish edi u havoi nafsi emas edi tashqariga chiqaylik degan bo'lsalar ham rasululloh sllayhi vasallamni xohishlariga zid xohish bildirgan bo'lsalar ham tur degan joyda turmagan bo'lsalar ham g'animat ko'ziga ko'rinib chiroyli ko'rinib ketib toqqa chiqayotgan ayollar boldirlari ko'ziga chiroyli ko'rinib ketib yoshlik qilib o'sha qo'rab ketgan bo'lsalar ham lekin baribir ular haqiqiy asl maqsadlari shu dinga xizmat edi qolgan tashqi omillar ularga ta'sir qilgan bo'lsa ham ana shu uchun olloh endi ularni bunday jarohatlarini davolab ularni yupatyaptiki agar mo'min bo'lgan bo'lsanglar sizlar baribir olasizlar deyapti keyin mana shu oyatda aytadi agar sizlarga jarohat yetgan bo'lsa u qavmga ham ya'ni kofirlarga ham xuddi shuni misldek jarohat yetdi ya'ni oyat ta'birini qarang i i yamsas yamsas kum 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 qorx qorx yusib emas massa ya'ni nima degani bu agar sizlarga jarohat bunday tegib o'tib ketgan bo'lsa degani deganda edi shu jarohat sizlarga haqiqiy borib yopishib yetgan bo'lsa degani bo'lardi ya'ni unday bo'lmadiku mingta sahobiy chiqqan bo'lsalar uhudga mayli abdulloh abdulohuboy uchdan birini olib ketdi olti yuztasi qolgan bo'lsa ham deng olti yuzta odamdan yoki mana yetti yuzta odamdan yetmishtasi qatl bo'ldilar shahid bo'ldilar sahobalar qirilib ketibdimi yoki bunday jarohat tegib o'tibdimi a, adamdan, ben, -a adamdan, buldular, buldular. Ki, ha? o'ndan biri qatl bo'libdilar jarohat tegib o'tibdi qirilib ketgani yo'q ana shu uchun ham alloh taolo sizlarga bunday tegib o'tdiku axir jarohat ya'ni qirilib ketmadinglarku o'lib ketmadinglarku ozoq jarohat sizlarga tegib o'tgan bo'lsa qomga qavmga ham ya'ni qurayishga ham kofirlarga ham xuddi shunday jarohat tegib o'tdiku bu nima degani oyatda ikki xil tafsir bor birinchi tafsir ularni qaranglar badrda yetmishtasi o'ldi ularni ham to'g'rimi yetmishtasi asir olindi lekin shunga qaramay bo'shashmasdan uhutda mingta kofir uch mingta o'lib qaytib keldimi yetmishtasi o'lganiga bo'shashib qolmadimi siqilib mahrum bo'lib o'tirib olmadimi kofir bo'lib turib u o'lsam jannatga kiraman degan e'tiqod yo'q unda va mendan keyin masalan qolganlar meni haqqimga duo qiladi degan e'tiqod yo'q nima uchun o'lyapti o'zi ham bilmaydi o'lsa shu bilan ketdi u uni e'tiqodida kofirni e'tiqodida bir marta bor hayot o'lsa shu bilan o'ldim deb o'ylaydi va uni ustiga keyin bunday ko'z bilan ko'rsinki borib tirilgandan keyin jahannamga ketadi shunga qaramasdan kofir bo'shashmayapti unga ozroq zarar yetganda sizlarga nima bo'ldi bo'shashib qolyapsizlar ozroq zarar yetsa ya'ni zarar yetdi deb bo'shashib qolish kerakmi endi kofirchalik yo'qmi musulmonlarda himmat kofir bo'shashmayaptiku mana qarang bugungi kunda shomda mana o'n yildan beri jihod bo'lyapti deyarli va afg'onistonda ellik yildan beri jihod bo'lyapti kofirlar bo'shashgani yo'q musulmonlar bo'shashi kerak endi ho musulmonlardan odamlar o'lyapti qancha odam deydi ha ho'p sizga faqat musulmonlar ko'rsatilinadi o'layotgani kofirlardan qanchasi o'lyapti bugungi kunda mana yani, mediadagi odamlar va mana shunaqangi kanallar ochish kerak axborot kanallari u yerda faqat musulmonlarni o'layotganini emas kofirlarni o'layotganini ham ko'rsatish kerak masalan ikki oyni ichida shu kunlarda mana idlibga hujumda besh yuzdan ortiq askar o'ldi kofirlardan besh yuzdan ortiq askar kofirni askari u aytilmagandan keyin odamlar faqat musulmonlar o'lyapti deb o'ylayveradi uni aytilishi kerak qayerdan olding bu gapni desa dek, Sabad, bu, ki, Kırılıp, mana shu oyatdan olindi musulmonlarga zarar yetganini o'ylanganidek kofirlarga ham zarar yetayotganini aytilishi kerak sabab bu odamlarga shunda hayol kelmaydiki quruqqa o'lib ketyapti hamma qanaqa quruqqa o'lib ketyapti qirilib madori quryapti kofirni mana sizlarga ozoq shikast yetayotgan bo'lsa kofirga ham yetdiku shikast ana yani shu demak birinchi tafsiri oyatni ikkinchi tafsiri ho'p bir mag'lub bo'libsizlar yani bir g'olib bo'luvdinglarku ularga ham sizlar zarar bergandinglarku nimaga bo'shashasizlar yana hali hammasi oldinda yani bir foyda ko'rasizlar bir zarar ko'rasizlar o'zi hayot shunaqa bitta sizlar emas zarar ko'rgan kofirlar ham zarar ko'ryapti xullas <laughs> odamzod zarar ichida yaratilingan bugungi kunda ana shu aqidani biz odamlarga tushuntirishimiz kerak bunga dalil odamzod zarar ichida laqod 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 insana fi fi kabat kabat degan emas yaratiliganligiga insana fi kabat inson zoti borki uni biz mashaqqat ya'ni qiyinchilik ichida yaratganmiz degan buni oyat tafsirida gapirganmiz tug'ilguncha qiyinchilik tug'ilgandan ham qiyinchilik katta bo'lguncha qiyinchilik tugamaydi qiyinchilik mo'min odam iymonga kirsa iymon yo'lida amal qilsa keyin musibat kelsa shayton uni xayoliga shunday olib keladiki voy bechora sen bechora voy sen mazlum ana shunaqa fikrlataveradi xuddiki ugina mazlum ugina hozir hayotda kun ko'rmayapti hamma baxtli yashab yotibdi bu bechoragina shu iymonga kirganda baxti qaroq bo'lib qolgan ana shunaqa ko'rsatadi odamga o'zini yo'lini inson ana shu paytda tushunishi kerakki men hozir iymon yo'lida qiynalayotgan bo'lsam kofir bo'lsam kufr yo'lida ham qiynalaman baribir mana bugungi kunda qarang yuqorida aytganimizdek shomda bitta musulmonlar qiynalyaptimi o'sha kofirni askarlarini ko'rsatibdi qarang kuchukka ovqat bergandek yag'ri chiqib ketgan tovoqqa shunday sho'rva haligi kuchuk ham it ham ichmaydi u sho'rvani it ham ichmaydi minglagan askarlarga ana sho'rvadan bir kosa bir kosadan quyib beryapti bashor askarlariga havo sovuq ana shu shuldiragan sho'rvadan temir kosaga quyib beryapti itga qo'yiladigan kosadek kosa u mana qarang bugungi kunda mujohid qiynalsa yeyishdan ichishdan sovuqdan kofirni ahvolini qarang bitta bizemasmiz demak qiynaladigan kofir kufr yo'lida qiynalyapti mo'min iymon yo'lida qiynalyapti qiyinchilik insoniylik tabiati inson degan maxluqqa lozim u dunyo inson zotiga ana shunaqa qiyinchilik uchun yaratilingan imtihon uchun bitta biz emasmiz voy voylaydegan uni ustiga asli endi farqqa qarasak osmon bilan yerchalik farq bor ha bizda qancha niyatlar umidlar bor bu ishimizni ortidan uni ustiga o'lsak shahodatdan keyin qancha narsa bizga va'da qilingan endi uni o'rni gapirishga hozir o'rni emas degan shuning uchun boshqa bir oyatda olloh taoloniso surasida keladi bu agar sizlar alam chekayotgan bo'lsanglar kofirlar ham alam chekyapti sizlar alam chekayotgandek lekin farq farqollohdan sizlarni umidlaring qancha narsa umidlaring qan bor ular qilmagan umidlar yashasak aziz bo'lish o'lsak shahid bo'lish uni ortidan u ne'matni endi so'ramang qo'yaverasiz qanday qilib ya'ni mo'min voy voylaydi endi voy men bechora voy men mazlum deb hamma qiynalyat kanku a bugungi kunda mana ayollar voy deydi o'lib qoladi erim jihod qilsa men biva qolib ketamanmi bolam otasiz qolib ketadimi deydi bashshorni askarlarini qarang aytyapmiz mana besh yuz askar o'lgan bo'lsa hozir shu bir oy ikki oyni ichida undan avvalgi hamlada idlibga qilingan hamlada mingdan oshiq bir yarim mingga yaqin askar o'ldi ya'ni bir to'rt besh oy avval kofirni askari o'shani ham qanchasini ota onasi bormi o'sha ham kimnidir erimi kimnidir otasimi o'sha ham qoldi bolalari ana endi chirqillab ularni ham ota onalari qoldi chirqillab yani ko'ryapsizmi kufr yo'lida urushgan ham zarar ko'ryapti u hammasini qo'ying ikkinchi jahon urushini olib qarang o'sha ikkinchi jahon urushida ishtirok etganlar haligacha tirik va o'shaeda ishtirok etmaganlar bo'lgan taqdirda ham o'sha yerda erini qurbon bo'lgan ayollar kampirlar haligacha tirik Ha? va o'sha yerda otasi qurbon bo'lgan odamlar yetim bo'lib katta bo'lganlar haligacha tirik o'zimizni millat ichidan million million odam ikkinchi jahon urushida qurbon bo'lgan nimani evaziga hech kim bilmaydi nimani evaziga qurbon bo'lingan urushdi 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 rossiya bilan uh, nima sovet ittifoqi bilan yevropa germaniya olmoniya boshqalar urushdi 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 nima bo'ldi oxiri nimaga urushdiyu nimaga tugadi ikkinchi jahon urushi savolga javob bormi mayli nimaga ge urushilganligiga ge savolga javob bordir lekin nima bo'ldi ho'p yakunida million million odam o'ldi hech narsa bo'lgani yo'q aksincha o'sha sssr parchalanib ketdi hech narsasiz million million odam qurbon bo'libdi mana o'tiribmiz o'sha yerda urushganlarni lekin shahid deb gapiradi o'sha yerda urushganlarga faxr yorliq beradi medal beradi ularga pensiya ajratilinadi ha ularni ayollari ham sabr qilgan ularni bolalari ham yetim bo'lib sabr qilgan endi iymon yo'liga nimaga odam ko'ziga ko'rinib ketaveradi mazlumman deb voy voylab hayot shu o'zi demak mo'min bo'lib qiynalmasak shuni bilingki kofir bo'lib qiynalamiz yana bitta misol bugun mana iymon yo'lida odamlar hijratda yurgan iymon yo'lida yoki jihodda yurgan yoki shu iymon yo'lida yurib xotini u yoqda uchrasholmay yuribdi masalan nechi yildan beri o'zi bu yoqda bolasi uyoqda qolib ketgan o'zi bu yoqda qolib ketgan uchrasholmay yuribdi nechi yildan beri ana shu paytda ko'ziga shayton voy sen bechora voy sen mazluma ana shunaqa qilib ko'rsataveradi endi o'zimizni hayotni qarang bizda xalqni hozir mana aksar qismi uylanadi rossiyaga ketadi to'g'rimi aksar qismi xususan mana qishloq joylariga borsangiz erkak topolmaysiz uylangan rossiyaga ketgan xotin bechora erga tegib nima ko'rding desa shu bir oy yashadim qornim qapa edi homiladorni qiyinchilikligi keyin tuqqandan keyin bolani yoqqa sudrab bu yoqqa sudrab katta qilgan qiyinchilik yer degan narsadan bir tayinlik narsa ko'rmagan bolalar ham xuddi shunday dadang bormi desa ha deydi shu dada nima qiladi dada rossiyada ishlaydi deb katta bo'lyapti tabiiy holatdek bo'lib qolgan dada shu rossiyada ishlashi kerak hamma shu chunki aksar odam nimani evaziga shunday bo'lyapti nima mukofot bor oxirida bunga ishlab ishlab qaytib kelib oxiri qilgan ishi yo bitta uy soladi yo bitta moshina minadi yoki dang'illagan to'y qilib pul sochib hammasini yo'q qiladi ishlagan pulini shuni evaziga shuncha ayriliqlarga sabr qilib yashalinyaptimi endi u yoqda ularni yashashini qo'yaverasiz qanaqangi qiyinchiliklarda ishlayman işte, deb bechora odamlar mana yashayapti uni qo'yaverasiz endi a shu narsalar oddiy bir şey to'y qilaman uy qilaman moshina minaman degan oddiy oddiy shunaqangi arzimas g'oyalar uchun shuncha firoq ayriliq shuncha mana aytganimizdek xotinini gul davrini boy beradi guldek kelinchak yerga teggan er besh yil rossiyada ishlab keladi qarasa kap katta ayol bo'lib ketgan xotini gul davrini xotinini boy berdimi xotin ham hot xuddi shunday erini gul davrini boy bergan bechora Bir yigit ishlab kelgan o'n yil rossiyada kelsa o'zi u kasal bu yog'i kasal hech narsaga yaramagan ana shunaqa bolasini eng shirin davrini boy beradi eng ko'zini quvnatib bolasini tili chiqayotgan vaqti bolasini emaklagan vaqtini ko'rish bolasini ana shunday erkalatib katta qilish mehr berish bolasidan mehr olish ana shu davrni boy beradi keladi homilador qiladi yana qaytib ketadi yana tug'iladi bitta bola yana keladi yana homilador qiladi qaytib ketadi shuncha narsalar boy berilyapti nimani evaziga desangiz yuqorida aytilgan arzemas matohlar evaziga endi dunyo uchun ham shunaqangi qiynaliarkan mana oxirat uchun qiynalsa odam nimaga boyvoylaydi nimaga birdaniga ko'zga ko'rinib ketib ko'rdingmi jihodni deb qancha odam sarson bo'lib yuribdi mana ko'rdingmi shu seni da'vatingni deb o'zing ham qancha odam mana shunaqangi sarson bo'lib yuribsan deydimi a jihodni deb da'vatni deb amalni deb sarson bo'lmasak dunyoni deb ham sarson bo'larkankuman yolg'onmi bu masalan da'vat qilganimiz uchun yoki da'vatni eshitganimiz uchun shunaqangi sarson bo'lsak hali u yoqqa qoch hali bu yoqqa qoch dunyoni deb ham shunaqa sarson bo'linar ekanku mana nimaga odam voy voylaydi maqsad bu gaplardan qisqasi uhudda mana shunaqa tarbiya berilyaptiki odamlarga mo'minlarga u zarar yetsa endi nima u o'tirib olish kerakmi sizlarga zarar yetayotgan bo'lsa qaranglar odamlarga ham xuddi shunaqangi zarar yetyapti yuqorida oyatda aytganimizdek niso surasida bu hozir oliy ironda kelgansizlar arim chekayotgan bo'lsanglar ha ular ham alam chekyapti sizlar alam chekkandek va mala va sizlar umid qilmaydigan uh, ular umid qilmaydigan narsalarni sizlar ollohdan umid qilasizlar va bu oyatda esa aytadiki bu kunlarni odamlar o'rtasida aylantiramiz shunaqa ya'ni bir bu baxtlik bir bu baxtsiz bir mag'lub bir g'olib odamlar o'rtasida aylantiriladi bu odamlar o'rtasida aylantiriladi degani dalilki yana o'sha masalani ta'kidlayman olloh uhudda sahobalarga mana shunday deb dalda berdi sizlar bir yiqilgan bo'lsanglar badrda turgan bo'lsanglar undan keyin yana tursanglar bu sizlarni ishlayotganinglaridan dalil aylanyapsizlar sizlar demak bozorda iymon va kufr bozorida yani bu ularni mana shunaqa tasalli berildi ana bu kunlarni odamlar o'rtasida aylantiraveramiz nega va olloh iymon keltirganlarni bilsin uchun asli biladi azaldan lekin ularni endi voqelik bilan bilish kerak alloh azalda bilganiga qarab jannatiy do'zaxiy qilmaydi odamlarni buni aytdikku iblisni ham azaldan iblis bo'lishini bilar edi lekin qachon iblis qildi voqelikda iblis bo'lganda odam alayhissalomni ham jannatga kirgizganda bilardi shu mevani yeb qo'yadi lekin qachon chiqardi bilaman men seni yeb qo'yasan deb chiqarib yubordimi yo'q qachonki belfel haqiqiy yeb qo'yganda chiqardi bu ham xuddi shunday bizni bugungi kunda odamlarga yaxshilab o'ng qulog'i bilan ham chap qulog'i bilan ham eshitib tushunish kerak bo'lgan masalalardan olloh biladi kim nima qilayotganini ki deydi olloh hamma narsani biladi lekin olloh hozir ko'rish kerak senda shuni jannatga kirgizganda bobomiz mevani yeb qo'yishini ham olloh bilar edi nimaga unda qo'yib qo'ydi demak olloh bilganiga qarab hukm qilmaydi ko'rish kerak voqelikda shunga qarab hukm qiladi endi mo'minlarni ham olloh taolo mana badrda nusrat bergandan keyin hamma mo'min bo'lgisi kelib qoldi o'tdiku misollardan hatto yahudiylar mo'min bo'lgisi kelmagan taqdirda ham jangga chiqqisi kelib qoldi chunki badrda ko'rdi katta izzat keldi katta g'alaba kofirlarni o'ldirilgan g'animatlar asirlar asirlardan pul olingan uch yuzta munofiq qo'shilib chiqib oldi bizga ham bir narsalar tegib deb demak bunaqa odamlarni endi qaysi mo'min qaysi kofir ajratish kerakmi agar hozir u xuddi tasavvur qiling yana bitta g'alaba kelganda badrga o'xshagan endi ichimiz undan da munofiqqa to'lib ketaredi bularni ishi zo'r ekan faqat yutaverar ekan bular faqat oldinga qarab ketaverar ekan qara kel qo'shilib olaylik biz ham zo'r bo'lar ekan bunaqa bo'lsa deb ichimiz munofiqqa to'lib ketar edi ana shu uchun alloh taolo aytyaptiki haqiqiy iymon uchun jihod qilayotganlarni olloh bilishi kerak buni qanday bilib bo'ladi mag'lubiyat bilan g'olib bo'lish bilan bilib bo'lmasdi u narsani mag'lub bo'lish kerak edi musulmonlar o'sha yerda ana shunda bilinardi aytuvdimku deganlar chiqaradi he bo'ldi bo'ldi bunaqa yo'lga kirmaslik kerak ekan deganlar chiqaradi va o'z navbatida haqiqiy mo'minlar yutsak qanday ham yaxshi yutqizsak yana ham yaxshi shahid bo'lamiz degan mo'min ajralardi mo'minni olloh jihod bilan biladi endi bugungi kunda shuning uchun ham aytamiz mana olloh biladi kim mo'minligini deyayotgan odam jihodni yomon ko'rsa uni sen bu ishing bilan hozir mo'min bo'lolmaysan desangiz sizga ishonmaydi lekin mana shunga dalil olloh jihod bilan mo'minni kofirni ajratadi man xudda olloh aytyaptiki mag'lub bo'lib sizlarga zarar kelganini sababi mo'minlarni olloh bilishi uchun edi endi u qaysi mo'minlar yana rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yonidagi sahoba bo'lgan mo'minlar sahobalarniki jihodsiz iymoni fosh bo'lmasekan siz bugun nimani orzu qilyapsiz o'zimizga shu savolni berib ko'rishimiz kerakda bir sahobalar ya'ni rasululloh alayhi vasalamni yoni turgan zotlar ularniki jihodga munosabati aniq bo'lmasdan turib iymoni aniq bo'lmagan ekan bo'lmasam namoz o'qiydi desa namoz o'qildi ro'za tut desa tutardi zakot desa berardi haj umra desa qilardi yana nima kerak senga deydimi hozir yana nima kerak senga deydi endi qolgan ahkomlarni qo'yaverasiz miskinga yaxshilik qil deyishmi mehmondo'stlik go'zal xulq hammasini qilardi sahobalar lekin baribir iymon haqiqiymi yo'qmi nimaga qarab qolar ekan uni aniqlash oxirgi tegirmon nima ekan iymon bilan nifoqni ajrataydigan po'stini po'stga danagini danakka ajratadigan oxirgi tegirmon jihot ekan agar o'shanga tushib omon chiqsa ana unda ha haqiqiy mo'min bu ana shuni olloh aytyapti iymon keltirganlarni keltirganlarni olloh bilishi kerak boshqa ibodat bilan bilib bo'lmas bo'lmaskanda boshqa ibodat bilan bo'lmas ekan ana shu uchun olloh aytyapti bu yerda ularni olloh bilishi kerak deyapti va sizlardan shahidlar olish kerak mana bu aslida jihoddan ko'zda tutilgan eng oliy en g'oyalardan jihoddan maqsad olloh shahid olishi hop ollohga nima kerak odamzodni qoni ollohga qon nima kerak ya'ni odamzodni qoni ollohga qon kerak emas ollohga kofirni ertaga jahannamga tiqib azoblashligi uchun hujjat kerak endi kofirga bugun borib aytasiz da'vat qilasiz tushuntirasiz har xil bahonalari bo'ladi agar endi shu da'vat qilayotgan odamlarga qarshi urushsa keyin ularni o'ldirsa da'vat qilayotgan odamlarni musulmonlarni kofirga qiyomatda hech qanaqa uzr qolmaydi chunki qiyomatda olloh uni tiriltiradida nima darding bor deydi ha har xil narsani bahona qilsa oxiri mana sen ana shu sen, seni ollohga chaqirgan odamni o'ldirdingmi ha o'ldirdim deydi o'ldirdi demak uzr yo'q senga endi qanday yani, qilib bir inson bir insonni o'ldirish darajasigacha boradida uni maqsadini tushunmagan bo'ladi uni o'ldirish darajasiga borganligi aniqki bu yaxshigina bu bilan bahs munozaralar o'tgan o'rtada ko'p o'rtada to'qnashuvlar bo'lgan keyin shu darajada uni alami nafrati kelib o'ldirgan uni shahid nima uchun shahid deb nomlanadi u guvoh kimga guvoh kofirga ollohni hujjati yetganligiga qarshi guvoh olloh taologa borib guvohlik beradi ey robbim mana bu banda kofir unga sening dining yetgan sen uni azoblashliging haqli jahannamga tiqishligingga haqli bu odam dalil chunki seni yo'lingga chaqirgan odamlarni o'ldirish darajasigacha bo'lgan bu olloh shunday shahidni guvoh qiladida ana shunda kofirni jahannamga tiqadi kofirni jahannamga tiqadi mana shunga dalil oyatni vallohu oxiridadeyapti man olloh zolimlarni yaxshi ko'rmaydi lekin zolimlarni yaxshi ko'rmagani bilan aytdikku olloh o'zini ilmi bilan hukm qiermaydi o'zini muhabbati bilan hukm qilvermaydi odamzodni fe'li bilan hukm qiladi kofirni olloh jahannamga tiqishni istaydi u jahannam uchun yaratilgan lekin uni endi olloh qilgan jinoyatsiz tiqmaydi shuning Şu, uchun nima qiladi jinoyat qilishligiga imkon beradi qanday qilib desangiz mo'minni ustiga olloh uni hukmron qiladi u mo'minni o'ldiradi jahannamga haqli deyiladida mana qo'liga kitobi tutgizilinadi jinoyati bilan jahannamga ketdi olloh uni majburlab jahannamga tiqab jinoyati bilan ketdi jahannamga mana ana shu shahid olish degani jihodda eng katta g'oyalardan biri ana shu olloh shahid olishni istaydi maqosidul jihad uni birinchi maqsadi jihod maqsadlaridan birinchi maqsad olloh shahid olishi kerak insoniyat ustidan guvoh bo'ladi ular oyatahida minkum deyapti qarang bu qanday katta sharaf endi minkum shuhada ya'ni sizlardan guvoh olishi kerak olloh sizlardan guvoh mo'minga qanday sharafki alloh taologa guvohlik beruvchi bo'lsa bu dunyoda masalan bugungi kunda bitta ahli ilm odamni oldiga borib uni yonida himoyachi guvoh bo'lsangiz sizga qanday bitta sharaf bu masalan to'g'rimi endi ollohni siz guvohi bo'lsangiz ollohni guvohi ya'ni kofirga qarshi guvohlik berasiz olloh taologa guvohlik berasiz qanday katta sharaf bu shahid olinishlik demak ana yani shu maqsadni bildiradi shuning uchun ham yuqorida aytgan narsamizga yana bitta dalil asli jihoddan maqsad nusrat g'alaba ham emas asli jihoddan maqsad shahid olinishligi dedikku bunga bitta dalil olloh taolo aytadi jihod haqidagi oyat oyatham vauro ikkinchi bir narsa borki <laughs> deydi jangda sizlar <laughs> uni yaxshi ko'rasizlar <laughs> u nima ollohdan kelgan nusrat va ochiq fath ya'ni nusrat va g'alaba kofirlar musulmonlardan ustun bo'lishligi uni kim yaxshi ko'rar ekan qarang ya'ni va fathun vauroollohdan kelgan nusrat va fathni olloh yaxshi ko'radimi yo'q uro sizlar yaxshi ko'rasizlar sizlar yaxshi ko'rasizlar demak olloh jihoddan aslida g'alabani va aslida nusratnigina istamaydi faqat u ikkinchi darajalik narsa mo'minlar yaxshi ko'radi uni biz biz xursand bo'lamiz g'alaba bo'lsa e, nusrat kelsa biz xursand bo'lamiz bizga u lekin aslida allohga eng suyuklisi nusratdan ham g'alabadan ham suyuklisi shahid olish chunki birinchidan yuqorida aytganimizdek olloh kofirlarga qarshi guvoh oladi ikkinchidan olloh farishtalarga faxrlanadi ey farishtalar mana qaranglar sizlar nima degandinglar yer yuzida de qon to'kadigan fasod qiladigan maxluqni nega yaratasan deganmidinglar mana qaranglar odam odam nima qilyapti mana qaranglar mo'min odam qon to'kyapti fasod qilyapti emas olloh yo'lida qon beryapti olloh yo'lida jon beryapti bu olloh taolo farishtalarga bu bilan faxrlanadi sizlar nima qiladi degandinglar qaranglar nima qilyapti odam ana shu uchun olloh taologa eng jihoddan katta bir maqsadi alloh taologa suyukli narsa shahid olish shuning uchun ham aytsak bo'ladiki badrdan ko'ra uhud allohga suyukli garchi mo'minlarga uhuddan ko'ra badr suyukli bo'lsada lekin alloh taologa badrdan ko'ra uhud suyuklik nimaga chunki olloh shahid oldi uhudda ko'p shahid oldi mo'minlardan ammo badrda g'alaba bo'lgan bo'lsa g'animatlar jamlangan bo'lsa u kimga edi musulmonlarga edi u dalil shu narsaga kimdir aytishi mumkin nimalar deyapsan deb ya'ni badrdan ko'ra uhud ollohga suyukli degan nima degan gap bu qayerdan olding bu gapni desa dalil bitta narsaga qarang badrdan keyin olloh sahobalarni koyidi uhuddan keyin esa tinsiz maqtab ularni ko'nglini ko'tarib ularni kayfiyatlarini Allah, ko'tarishlikka alloh taolo oyatlar tushiryapti qaysi yo'q ekan alloh Allah taologa o'tdik badrdan keyin tanbeh keldi u nima agar shu g'animatlarni va fidyalarni g'animat emas ya'ni kofirlardan olingan fidyalar bilmasdan olib qo'ydinglarda bo'lmasam alamlik azob tutardi allohdan sizlarni dedishu ollohni taqdirida sizlarni kechirilganda aks holda sizlarni alamlik azob tutardi qarang g'alabadan keyin sizlarga alamlik azob kelardi sal bo'lsa deyapti mag'lubiyatdan keyin siqilmanglar mahsum bo'lmanglar sizlar mo'minsizlar oliysizlar olloh sizlar bilan hatto qochganlariga olloh sizlarni valiylaring xafa bo'lmanglar sal bo'lsa qochardinglaru lekin olloh sizlarni valiylaring deb ularni kayfiyatini ko'taryapti ko'ryapsizmi shuning uchun ham aytyapmizki ollohga badrdan ko'ra u suyuklik chunki olloh u ko'p shahidlar oldi alloh taologa shahid olish suyuklik ana yani shu uchun ham agar bu narsalarni tushunsangiz jihod qilishdan odam hech qachon qo'rqmaydi chunki tirik qolsak ham ibodat qilar ekanmiz nusrat fath undan keyin dinni tarqatamiz va hokazo a o'lsak undanda allohga suyukli ibodat qilgan bo'lar ekanmiz ana shu narsani bugungi kunda o'sha miyasida qurt tushunmaydi nima kerak bekorga o'lib ketaverib qo'rqib o'lib ketyapsan hammang borib deydi qanday qo'rqib o'lib ketadi bu eng oliy maqsad bo'lsa olloh Allah taologa ya'ni qatl bo'lish jon berish ollohga eng suyukli oliy maqsad bo'lsa bu qanday bekorga o'lib ketyapsan deydi aslida u bekorga ham emas ha, g'alaba bo'lyapti kofirni madori quryapti shu ma'naviyat bilan jangga kirish kerakm shuni yana bitta katta tasdig'i ashobil uhdudni olloh taolo Allah, yaxshi ko'rdimmi ular hech nusrat g'alaba qozongani yo'q va o'sha ashobul uhdud uchun u kofir qavmlarni o'sha kofir podshohni olloh halok qildimi keyin g'ulom qissasida o'tdikubu mana demak ollohga suyukli narsa shu ekan shahid olish shahid bo'lish ollohga eng suyukli narsaolloh zolimlarni yaxshi ko'rmaydi bu oyatda ham ikki xil tafsir bor zolimlarni yaxshi ko'rmaydi degani birinchi tafsir yuqorida aytganimizdek olloh mana bu zolim kofirlarni yaxshi ko'rmaydi lekin yaxshi ko'rmagani bilan ular jahannamga tiqib tiqibborvermaydi nima qilish kerak jahannamga tiqish uchun kofir musulmonni o'ldirish kerak ko'ryapsizmi olloh zolimni yaxshi ko'rmaydi a endi yaxshi ko'rmaganman lekin jahannamga tiqmaydi chunki olloh emas yaxshi ko'rmayman seni deb jahannamga tiqib tiqibrmaydi o'zidan o'zi u bir fe'lni qilishi kerak keyinolloh ni jannamga tiqish kerak shning uchun nima qiladi olloh qo'yib beradi kofirga o'ldir musulmonni deydi o'ldir yaxshi bo'ladi seni men o'zi yaxshi ko'rmayman jahannamga tiqishim kerak tiqilasan jahannamga deydi ana shu shuolloh zolimlarni yaxshi ko'rmaydi hop endi ko'ryapsizmi yaxshi ko'rmasada yaxshi ko'rganiga qarshi uni ustun qilib qo'yadi subhanalloh ajoyib ollohni ishlari qarang mo'minni yaxshi ko'radi zolim kofirni yaxshi ko'rmaydi lekin nima qiladi yaxshi ko'rgan mo'minini ustiga tashlaydi yomon ko'rgan kofirini a bizga qo'yib bersa aksini istaymizku ya'ni yaxshi ko'rganini yomon ko'rganini ustiga tashlasa deymiz yo'q u faqat dunyoviy o'lchov bo'lib qoladi olloh uni aks holda qanday qilib jahannamga kirgizadi ertaga shuning uchun nima qiladi yaxshi ko'rganini ustiga yomon ko'rganini tashlaydi toki yaxshi ko'rganini jannatga kirgizsin yomon ko'rganini do'zaxga kirgizsin oyat birinchi tafsir anashu ikkinchi tafsir olloh zolimlarni yaxshi ko'rmaydi degani endi yuqorida mo'minlar shahid bo'lishligi olloh shahidlarni yaxshi ko'rishligi gapirilyaptiyu endi bu tomondan mo'minlar yahudlarga o'xshab nahnu abnaullohi ahibba deb o'ylab olmasa endi ha demak biz shahid bo'lsak bu bo'ldi ekan ollohni sevgilisi bo'lar bo'larekanmiz ollohni farzandi bo'lib qolar ekanmiz deb yahudliklar ana shu joydan taltayib ketdida endi olloh tanbe berib qo'yaptiki mo'minlarga lekin endi jihod qilyapman deb shayid bo'lishim kerak deb zulm qilib yubormanglar sizlarni o'zlaringa olloh baribir zolimni yomon ko'radi shayid bo'lsang ham keyin olloh zolimni yoqtirmaydi ana buni ham jihod sohasida yurganlar yaxshi tushunib olish kerak ya'ni shayid bo'lsam bo'ldi deb ilingan joyda borib gursullatib o'zini portlatib ketaveradiyu masalan ba'zilar shayid bo'lsam bo'ldi deydi zulm qiladi qancha odamga vau kofirga ham kerak bo'lsa u mo'minni qo'yavering haligi kofirga ham indamaganiga indamaslik bu shariatni buyrug'i ayolni o'ldirma deganlar cholni o'ldirma deganlar <laughs> zaif bolalarni o'ldirma deganlar <laughs> tinchgina yo'lda <laughs> ketayotganini <laughs> taq qitib otib o'ldiraversa yoki ilingan joyda borib o'zini portlatib yuboraversa zolim bu olloh zolimni yaxshi ko'rmaydi mo'min bo'lsang ham keyin ollohni g'azabiga uchrab qolasan bu mo'minlarga tegishli tafsir bo'ladi ikkinchi tafsir ya'ni va olloh iymon keltirganlarni tamhis qilishligi uchun tamhis degani tozalash mana qarang tegirmon dediku jihod tegirmon mana kim agar shunga dalil so'rasa mana shu oyat dalil mahs degani ana shu ajratish tozalash bug'doyni tegirmonga solasiz somonni somonga ajratadi pustini po'stga kepagini kepakka ajratadi don e, unini unga ajratadi bir boshoq hamma yog'ini har xil narsaga ajratib tashlaydi ana shu tamhis degani iymon keltirganlarni olloh tozalashni istaydi nimadan tozalaydi yuqorida aytgandek birinchidan safini munofiqlardan tozalaydi jihod bilan ikkinchidan mo'minlarni gunoh kamchiliklari bor to'g'rimi bu gunoh kamchiliklar birinchidan mo'minlarga kelajakda nusrat kelishligini ham oldini oladi ikkinchidan bu gunoh kamchiliklar ertaga mo'minlarni jannatga kirishligini ham oldini oladi dunyoy oxiratda zarar hammamizda kamchilik bor man ma aqad, man kim bor hech yomonlik qilmagan hamma ish yaxshilik bo'lgan diniy sohada bo'ladimi dunyoviy sohamizda bo'ladimi hammamizda yomonlik bor bu yomonliklar bizni dunyoda ham oxiratda ham boshimizga balo bo'ladi dunyoda nusrat bilan fathni oldini oladi oxiratda jannatga kirgishimizni oldini oladi shukrami bizga yo'q shuning uchun olloh bizga musibat jo'natadi tozalaydi bizni natijada dunyoda ham allohni balosi kelmaydi keyin bizga tozalandi bo'ldi bandam deydi va oxiratda ham xuddi shunday jannatga kirishimizda oyog'imizni tagiga ilashib o'tirmaydi o'sha yomonlik tozalangan bo'lamiz uhudda sahobalar ana shunday tozalandilar poklandilar o'z navbatida demak gunohni ham baribir o'ylab qilish kerak aks holda ana shunaqangi kofir boshizga kelishiga sabab bo'ladi chunki olloh sizni tozalash kerak sizga yoqmasa ham keyin ey robbim nimaga kofirni meni boshimga tashlading desangiz ham baribir alloh tashlash kerak bo'ladi nima uchun tozalanishiz keraksiz ana yani mana shu uchun ham gunohga endi baribir e'tibor qilish kerak kerakbu iymon keltirganlarni tozalash uchun va kofirlarni esa yanchib tashlash uchun bu nima degani endi mah degani shu tozalab supurib tashlash yanchib tashlashlik bugun nusratni istaymiz mana qarang lekin shunday nusratni istaymizki o'sha jihodsiz yuqorida aytilgandek kofirga zararimiz tegmasa kofirni ham bizga zarari tegmasa ana shunaqa qilib keyin nusratga erishishlikni tamkinga erishishlikni istaymiz u bo'lmaydigan narsa olloh taolo kofirni yo'q qilib tashlashni istaydi yanchib chunki o'shasiz islom qonin bo'lmaydi endi kofirni yanchib yo'q qilib tashlashligi uchun esa kofir yanchib yo'q qilib tashlaydigan ishni qilgan bo'lishi kerak uki musulmonlarga ozor bergan o'ldirgan yurtlarni payhon qilgan bo'lishi kerak mana bugungi kunda olloh rusiyaga qo'yib beryapti qarang qopqonga kelgan u uzoqdan haligi saryoqqa sichqonni nimaga sichqonga saryog'ni tashlab tashlab qopqonga qarab olib kelasizu xuddi shunga o'xshab uzoqdan sariyoq tashlab rusiyani olib kelingan suriyaga qarang mana yernikka bombardimon qilyapti har kun har kun bugun ham ikkita uchta joyni bombardimon qildi mana besh o'nta ayol o'libdi uch to'rtta bola o'lgan do'xtirxona maktab bozor ana shunaqa narsalar bombardimon qilib yotibdi olloh bilmayaptimi endi shu şu narsalarni bilib o'tiribdi alloh taolo eshitmayaptimi eshitib turibdi ko'rib turibdi qancha qichqiriqlar yig'isig'lar mo'minlarniki mo'minlar tozalayapti shu yerdagi mana shu ayollar shu yerdagi erkaklar shu yerdagi bolalar tozalanishi kerak bola nimadan tozalanadi desangiz bola ehtimol otasini gunohi uchun tozalanadi gohida yoki bola ertaga yaxshi xizmat qilish uchun tayyorlanadi yaxshiroq xizmat qiladigan pishgan bo'lib yetishadi mana xullas o'sha yerga olib keldi alloh taolo mana qarang rusiyani qti bu nimadan dalil kafirin olloh shu rusiyani yanchib tashlashni istaydi kuchi yetmagandan qarab o'tiribdimi yo'q kuchi yetadi lekin olloh adolatlik zot shunaqangi adolatlikki dushmaniga ham adolat qiladi ya'ni qilgan ishi bilan jazolaydi biz ozodlik istaymiz mana sharq davlatlari osiyo davlatlari o'zbek qirg'iz tojik afg'on turkman qoraqalpoq qozog'iston va hokazo ozodlik istaymiz ya'ni biz hozir ozodmizku deyishi mumkin kimdir yo'q biz nomiga ozodmiz aslida esa mustamlakamiz o'sha russiya boshimizga chiqib olgan yoki xitoy boshimizga chiqib olgan o'shalarni ruxsatisiz hech qiib bo'lmaydi biz ozodlik istaymizmi o'sha uchun mana u tepamizda turib olgan mana ayiq rusiya yo'q bo'lishi kerak ozod bo'lishimiz uchun bu kelajakda ana shu davlatlar ozod bo'lishligi uchun bu rusiyani yo'q qilinishi kerakmi yo'q qilish uchun esa bu zulm qilish kerak zulmni qayerda ko'rsatadi shomda ko'rsatyapti yozing shu gaplarni g'aybni bilgandan gapirmayapmiz o'sha charpalakni ollohni qonunlarini tadabbur qilgandan gapiryapmiz yozing ana shu avlod inshaalloh ko'radi rusiyani yiqilganini o'sha biz tomondagi davlatlarni ozod bo'lganini ko'radi nimaga desa chunki olloh aytyaptiki olloh mo'minni ustiga kofirni tashlaydi kafirin kofirni yanchib tashlash uchun kofir mo'minni yanchiydi olloh qarab turadi unga nima uchun qarab turadi kofirni yanchishlik uchun shunday bo'ldimi mana uhutda qo'yib berdi keyin yanctib tashladi tarixni qarang bugun turkiya mana qarang islomni markazidek bo'lib qolgan dunyoda to'g'rimi islomni markazidek bo'lib qolgan biz tomondagi davlatlar ham qarang mana islom kirib borgan afrika afrika qit'asini chekkasigacha ispaniyagacha islom kirib borgan a bir vaqtlar buyurlar haqiqiy rum imperiyasi fors imperiyasini mulki bo'lgan qanday qilib musulmonlarni yurtlari bo'lib qoldi bular masalan shom bugungi kunda oddiy holat bo'lib qolgan bizga musulmonlarni yurti deb gapiramiz shomni ya'ni turkiyalar ham xuddi shunday ha bu yerlar aslida vezantiya imperiyalarini poytaxtlari bo'lgan qanday qilib musulmonlarniki bo'lib qoldi olloh o'sha vaqtdagi imperiyalarga rumga forsga qo'yib bergan musulmonlarga zulm qilishligiga oz muncha qatlomlar bo'lmagan to'g'rimi rum imperiyasi bular qancha musulmonlarga qatlomlar qilgan tarixda qancha qirg'in bolatlar bo'lgan tarixda o'qisak masalan qo'yib berganmi olloh qo'yib bergan nima uchun o'sha yerlar musulmonlarniki bo'lishligi uchun musulmonlar musulmonlarga zulm qilsin kofirlar keyin olloh yanchib taslasin uni yanchib tashandimi yanchib tashalindi hozir mana o'sha yevropaga olib borib tiqib tashlalingan qarang yevropaga ham qancha ich ichiga islom kirib ketgan yani. bo'sna davlatlarini qarang mana bo'sna o'sha yerlargacha islom borgan bu aslida kimni tushiga kirardi mana yerda afrikadan yoki e, saudiya arabistonini o'rtasidan chiqqan din yevropani yarmigacha ya kirib boradi yoqda xitoygacha yetib boradi bu yoqda afrikani yarmigacha kirib boradi degan xayol kimni xayolida bor edi qanday shunday bo'ldi mo'minni kuchi bilanginami yo'q mo'minni ustiga kofir tashlanganidan olloh keyin kofirga g'azab qiladida halok qiladi kofirni biz shunda nima qilib berishimiz kerak ekan bor yo'g'i bizni vazifamiz olloh kofirni halok qilishligiga hujjat bo'lib berishimiz kerak ya'ni o'shanda bizni ustimizga kofir tashlaninsa musibat kelsa sabr qilib qo'limizdan kelgancha urushib berishimiz kerak olloh shuni ko'radida keyin mana qo'ldan kelgancha urushdi bandam deydi zulm qilyapti bandamga endi kofirga so'zim haq bo'ldi deydi sizga bitta de misol yana bundan fir'avn nima uchun halok bo'ldi tog'utligi uchun ho'p tog'utligi azaldan hammasi tog'ut bo'lgan ular bu feravunlar feravunni dadasi ham katta tog'ut bo'lgan uni dadasini dadasi ham katta tog'ut bo'lgan nimaga aynan shu firavuncha halok bo'ldi chunki u bani isroilni jon jonidan o'tkazib yubordi zulmni o'ldirdi bolalarini so'ydi ayollarini cho'ri qildi ollohni so'zi haq bo'ldikofirni yakson qilib yubordi ko'ryapsizmi olloh qanaqangi adolatli zot shunchaki ollohni o'ziga qilgan gunohi uchungina u tog'utlarni halok qilvermaydi qo'yib beradi bandasiga zulm qilib gunoh qilsin ana shundan keyin halok qiladi uni ortida jabr ko'rgan ummat bo'lsa shahid ajrini olasan deydi tirik qolganing bo'lsa qolib ummatni de boshqarasan deydi olloh mo'minlarni a ikki toifaga taqsimlab qo'ygan bir toifang ollohni kofirlarga hujjati bo'lib kofirlarni halok qilishligi uchun shahid bo'lib berasan bir toifang ikkinchi toifang bo'lsa undan keyin qolasanda davom ettirasan yo'lni dinga xizmat qilasan davat qilasan jihod qilasan tarqatasan shu dinni sahobalarga ham qarasak xuddi shu taqsimlardan o'tishdi bir guruhi muso ibn umarga o'xshaganlar mana shahid bo'lib ollohni hujjati bo'lib berishdi kofirlarniqilinishligiga hamza roziyallohu anhular jobir roziylalahu anhuni otalari va hokazo boshqalar ikkinchi guruh sahobalar bo'lsa islomdan keyin yana mana shu kofirlardan keyin islomni tarqatib berishlik uchun qoldilarda o'sha yerda ular dinni tarqatdilar rasululoh ahilaman keyin hozir ham xuddi shunday davrlardan o'tyapmiz xuddi shunday yuqorida aytgan ikkita biz aytdiku mana to'rt kishi edik biz masalan qarang vaqtimizda shu hammamiz bir birimizdan o'tishga harakat qilardik ikkitamiz nahsaualoh hasibu shahid bo'lib ketdik ikkitamiz endi ularni ismini aytmayman kimligini ikkitamiz qoldik ko'ryapsizmi demak alloh taolo kimlarnidir o'sha kofirlarga hujjat qilish uchun shahid qiladi kimlardir esa qoldirib ishlatadi endi oxiri yana nima bo'ladi olloh biladi yo'l shunaqa mo'minlarni alloh ana shu ikki toifaga taqsimlagan kimdir shahid bo'lib ollohga hujjat bo'i beradi guvoh bo'lib kimdir esa qolib yo'lni davom ettiradi ikkalasiga ham ajri bor ikkalasiga ham xizmat qilganligiga olloh o'zini ixlosiga qarab niyatiga qarab ajrini beradi Shu uchun ham bu taqsimga rozi bo'lish kerak qaysi safga qo'ysin Alloh sizni yo shahid safiga yoki qolib xizmat qilish safiga g'ururga ketmang u qolib xizmat qilgan odamni ishi u shahid bo'lgan odamni ishidan buyuk emas shahid bo'lganni ishi ham qolib xizmat qilgannikia buyuk emas Ikkalasining ham o'zining o'rni bor Alloh taoloni o'sha e, mana dindagi qonunlarga ishlab bergan bular endi o'sha qolib xizmat qilgan odam ham bunday o'tmishdan ko'p tajribalarni ko'rib kelajak avlodga keyin ta'lim beradigan bir mo'ysafit bo'lib yetishishligi kerak to'g'rimi ana shu uchun esa bu odam bunaqa hayotlarda yashash kerak bo'ladi mana sahobalar keyin qolib xizmat qildi u uchun ular ana shu xatoliklardan o'tdi pishidi chiniqdi tayyor bo'lib keyin kelajak avlodni boshqara oldi mana afrika hayotini qarasangiz bir narsa insonni ajablantiradi ko'rib gohida odam yig'lagisi keladi ya'ni bir hayvon tug'adi qarasangiz tug'ilgan bolachasini bir sher kelib yeb ketadi ya subhanalloh deysiz nimaga tug'ildiyu bu bechora bolachasi nimaga uni yeb ketdi mana u sher nimaga yoki gohida qarasangiz bitta hayvon qiynalib to'rtta beshta işte bola tug'adi bor yo'g'i bittasi omon qoladi uch to'rttasi o'lib ketadi tirik qolganlari ham qanchasi halok bo'ladi hayvonlarni ozroq kasal bo'lib qolgan hayvonga kun yo'q o'lib ketadi yem bo'lib ketadi yomon hayvonlarga nimaga shunday chunki alloh taolo mana bu yirtqichlarni rizqlantirish kerak to'g'rimi keyin kelajak avlod shu hayvon kelajak avlodda qirilib ketmasligi uchun eng sog'lom sog'lom avlod qolishi kerak eng sog'lom sog'lom avlod va bu sog'lom avlod o'zini akasi ukasi sherga yem bo'lganini ko'rib katta bo'lish kerak shunda kelajak avlod hayvonlarga u dars beradi ta'lim beradiki mana shu yerda yaqinlashma bu narsaga yem bo'lasan deb yem bo'lasan mana shu yerda hayvon bor suvda masalan timsoq bor daraxt tagida bitta sher o'tirgan bo'ladi u tepalikni orqasida bitta sirtlon o'tirgan bo'ladi ana shu yerda ehtiyot bo'l deb u bizga aytmasa ham ular shuni ta'lim beradi fitratidan bir biriga ana shunaqa qilib kelajak avlod sog'lom bo'lib davom etishligi uchun kimlardir yem bo'lishga mahkum hayot ham xuddi shunday deyapman mo'minlarga kimlardir yem bo'lishga mahkum kimlardir xato qilishga mahkum nimaga kelajak avlod sof bo'lib davom etsin ana shu uchun olloh kofirlardan kofirlarni mo'minni ustiga üstü. ustun qiladi va mo'minlarni shahid qiladi ya'ni